o'quv yili yakunlanishiga ham oz fursat qolmoqda. Robbarasi 6 oy avval xuddi mana shu yerdan turib abituriyentlar uchun Toshkent shahrida joylashgan Yoju texnika instituti haqidagi videoni tayyorlashni boshlagandim. Bugun esa men va siz bilgan Yoju yangi nom va yangi maqomda. Yilda O'zbekistondagi birinchi xususiy oliy ta'lim muassasasi sifatida tashkil etilgan Toshkent shahridagi Yoju texnika instituti endi universitet maqomini oldi va uning nomi Toshkent kimyo xalqaro universitetiga o'zgardi. Xo'sh, bu o'zgarishlar talabalarga qanday qo'shimcha imkoniyatlar yaratib beradi? Barcha savollarimizga javobni universitet rektoridan olamiz. Qaytgancha, oliy ta'lim muassasasining maqomi universitetga ko'tarilgan bilan rektori xonasi o'zgarmapti. Rektorning xonasi bevosita birinchi qavatda joylashgan. Bu esa talabalarga istalgan paytda rektorga murojaat qilishlariga qulaylik yaratadi. Jonpolotaga barchamiz bilgan O'zbekistondagi birinchi xususiy oliy ta'lim muassasasi, ya'ni Toshkent shahrida joylashgan Yoju texnika instituti yangi maqom olibdi va yangi nomga kiribdi. Qaysidir ma'noda rebrandingmi bilmadim. Xo'sh, bunga asosiy sabab nimada? To'g'ri savol berdingiz. Bu savol ko'pchilikni qiziqtiradi. Biz oliy ta'lim muassasamizda rebranding jarayonini o'tkazganmiz. Bilasizki, oliy ta'lim muassasamiz 2018-yili tashkil topgan va dastlabki yillari Toshkent shahridagi Yoju texnika instituti nomi bilan nomlangan. Dastlabki yillari bizda faqat 5ta ta'lim yo'nalishi mavjud bo'lgan va 4 yil mobaynida 5tadan bu 28taga ko'paygan. Ya'ni demak, institutimizda 5ta katta yirik maktablar tashkil qilingan. Bu iqtisod maktabi, texnika maktabi, tibbiyot maktabi, ta'lim maktabi, dizayn maktabi va shu bilan bir qatorda biz rebranding masalasidan oldin barcha akademik programmalarimizni xalqaro akkreditatsiya jarayonidan o'tkazganmiz va shu jarayonda xalqaro ekspertlar tomonidan va bizlarning Koreyadagi hamkasblarimiz tomonidan taklif ko'tarildi. Bugungi kunda institut maqomini xalqaro universitet maqomiga olib chiqish va shu taklifni biz o'rganib chiqib amalga oshirdik va rebranding qildik. Bunga Koreya Respublikasidagi barcha hamkasblarimiz ham, xalqaro ekspertlar ham, o'zimizning jamoamiz ham bir ovozdan shu taklifni qo'llab-quvvatladi va natijada shu yildan boshlab xalqaro universitet maqomi bilan faoliyatimizni davom ettiramiz. Shu o'rinda yana bir savol tug'iladi. Bilamizki, Yoju texnika instituti nomi bilan faoliyat yuritganda bevosita Koreyadagi Yoju instituti bilan o'zaro hamkorlik aloqalari bo'lgan, ya'ni 2 yillik talabalar almashinuv dasturlari shunga o'xshagan ta'lim dasturlari saqlanib qoladimi? Oldin qanaqa ta'lim dasturlari bo'lgan bo'lsa, hammasi saqlanib qoladi. Yoju texnologiya instituti bilan ham, bundan tashqari Koreya Respublikasida biz bir necha oliy ta'lim muassasalari bilan hamkorlik shartnomalarini, memorandumlarini ham tuzdik. Masalan, o'tgan hafta borib keldik. Biz 5ta yirik universitet bilan o'zimizning faoliyatimizni yana kengaytirishga qaror qildik va 5ta yirik universitetlar bilan biz memorandum va shartnomalarimizni yangilab keldik. Shularning ichida masalan Hanyang universiteti, bu dunyo yuzida 1000talik universitetga kirgan, Koreya Respublikasida top 5ta deydi. Biz ular bilan gaplashib, nafaqat 2+2 dasturi yoki 3+1 dasturi talabalar uchun, balki o'zimizni domlalarga malaka oshirish kurslarini, malaka oshirish programmalarini ham gaplashib keldik va bundan tashqari Hanyang universitetining domlalari bizga ham kelib talabalarimizga dars o'tadi va bundan tashqari biz birgalikda ilmiy tadqiqot ishlarini amalga oshirishni kelishib olganmiz. Shu bilan bir qator biz Hanyang universitetida faoliyat olib borayotgan o'zimizning talabalar bilan ham uchrashdik. Bir necha talabalar o'sha 2+2 dasturi orqali u yerda tahsil olyapti. Ularning o'qishi, yashashi, turmushi bilan biz yaqindan tanishib, ular bilan gaplashdik. Hammasi o'qishlari yaxshi,
yaxshi sharoitlar qilib berilgan. Faqat ularda bitta masala o'qish kerak va natija ko'rsatish kerak. O'qishni tugatgandan keyin talabalar ikki diplomga ega bo'ladi. Bittasi o'sha Toshkent shahridagi Ximiya xalqaro universitetining va masalan Koreyaning Hanyang universiteti. Va kelgusi ishlariga ham biz yana gaplashib keldik, ularning faoliyatini magistraturada yoki yirik-yirik kompaniyalarda agar talabalar xohlasa ishga joylashib olishni ham universitet o'z zimmasiga oladi. Bugungi kunda Daegu universitetida 1600 nafarga yaqin xorijlik talabalar tahsil oladi. Ularning 180 nafarga yaqini o'zbeklardir. Bilasizmi, o'zbek talabalari o'z iqtidori va o'qishga bo'lgan qiziqishi bilan boshqalardan ajralib turadi. O'tgan oyda Toshkent kimyo xalqaro universiteti rektori Koreyaga borib, u yerdagi bir qancha olgohlar bilan hamkorlikni yo'lga qo'ygandi. Bu hamkorlik natijasi esa kelgusida ko'plab talabalar Koreyada o'qish imkoniyatiga ega bo'lishmoqda. Bevosita ana endi xalqaro universitet maqomini oldi. Yo'nalishlarga to'xtalib o'tsak, shu vaqtgacha ham 20 dan ortiq yo'nalishlar mavjud edi. Bu yo'nalishlarda qanday o'zgarishlar bo'ladi? Bugungi kunga kelib bizda 28 ta yo'nalish bor. Bundan tashqari universitetimizning ikkita filiali mavjud. Bu bittasi Namangan shahrida va Samarqand shahrida. Yo'nalishlarga keladigan bo'lsak, biz o'tgan hafta o'sha Koreya Respublikasiga tashrifimiz davomida yangi yo'nalishlarni ham ular bilan gaplashdik. Koreya Respublikasini bilasiz, ularda texnologiya ishlab chiqarish kabi yo'nalishlar yaxshi rivojlangan. Biz shularni o'rganib chiqamiz va albatta O'zbekiston Respublikasining mehnat bozorini o'rganib chiqamiz. Bizlarning mehnat bozorimizda qanaqa mutaxassislarga ehtiyoj bor. Shuni o'rganib chiqib, hamkor nafaqat Koreya Respublikasidagi oliy ta'lim muassasalari bilan, balki Yevropa, Angliyadagi oliy ta'lim muassasalari bilan gaplashib, bunga maxsus o'z programmalarimizni tayyorlab va mutaxassislarni o'sha bozor talablariga qarab turib kengaytirib boraveramiz. Oldindan aytib o'tgandim, Koreya Respublikasining oliy ta'lim muassasalari bilan hamkorlik shartnomalarimiz ko'payapti. Ular bilan birgalikda 2+2, 3+1 loyihalarini demak birgalikda amalga oshiramiz. Bu degani talabalar 2 yil bitta o'qisa, 2 yil Koreyada o'qiydi va natijada ikkita diplom qo'lga kiritadi. O'tgan yili mana masalan 170 dan ortiq talaba jo'natdik o'sha hamkorlik loyihasidagi loyihalarga. Bu o'quv yilida ham biz rejalashtiryapmiz. Undan ham ko'p talabalar qiziqish bildiryapti va buning soni ortib ketaveradi kundan kunga sayin. O'shaning uchun biz universitetimizda Koreya shunoshlik bo'yicha markaz ochishni lozim topdik. Koreya Respublikasidan mutaxassis kelib, barcha loyihalarimizni bitta muvofiqlashtirib boradi va Koreyada tahsil olayotgan talabamiz bilan muloqot yo'lga qo'yib, har doim ularni nazoratga olib, ularni o'qishini nafaqat O'zbekistonda nazoratga olinadi, balki Koreya Respublikasida ham nazoratga olinib, ularni o'qishiga har doim yordam va ko'nikmalar, ko'rsatmalar berilib boriladi. Bundan tashqari biz bunaqa markazlarni Yevropa, Amerika davlatlari bilan ham hamkorliklarimiz kuchayapti. Hamkorlik oliy ta'lim muassasalarining soni ortgan sayin, demak bunaqa markazlarga ehtiyoj bo'ladi va o'shaning uchun biz, men o'ylayman, kelgusida bunaqa markazlar yana ko'payaveradi. Endi shu bilan bir narsani aytib o'tishim kerak. Nafaqat biz talabalarni chet elga yuboryapmiz, bizga uzoq davlatlardan talabalar ham tahsil olishni boshladi. Masalan, shu o'quv yilida Amerika Qurolma Shtatlaridan 5 nafar talaba birinchi kursga o'qishga kirib, biznes va iqtisodiy yo'nalishlarda tahsil olyapti. Koreya Respublikasidan 2 talaba, Turkiyadan 2 talaba va qog'ozda talabalar soni uzoq xorijiy davlatlardan ham ko'payapti. Men o'ylayman, bu markazlar ularni ham o'qishni bitta muvofiqlashtirib, ularga yordam ko'rsatish markaziga aylanadi.